Bismillahirrahmanirrahim. Kafiya 60. dars. Ismi tafzil. اسم التفضيل ما اشتق من فعل لموصوف بزيادة على غيره وهو أفعله، وشرطه أن يبنى من ثلاثي مجرد ليمكن البناء، ليس بلون ولا عيب، لأن منهما أفعال لغيره، مثل زيد أفضل الناس. خب اسم tafzil fe'ldan ishtiqoq qilingan bo'ladi. Bir mavsuf uchun u ziyodalikni ifodalaydi, boshqasidan sal ziyodaroq ekanligini shuni ifodalaydi. U af'alu vaznida bo'ladi. Uni sharti sulosiy mujarraddan bo'lishi kerak, chunki af'alu vazni sulosiy mujarraddan shu bino qilish imkoni bo'lishligi uchun mabni qilish. Va u rang ham bo'lmaslik kerak, ayb ham bo'lmaslik kerak. Demak, sulosiy mujarraddan boshqasi ham bo'lmaslik kerak, rang ham bo'lmaslik kerak, ayb ham bo'lmaslik kerak. Chunki rang bilan ayb ularda af'alu boshqa ma'noda ishlaydi. Bu demak ismi tafzil bu af'alu fu'la bo'lish kerak, af'alu bo'lish kerak, muannasu fu'la bo'lish kerak. Lekin mana bu sharrun boru, bu asharru o'zi aslida. Shuning uchun bu ishlaradi. Xoyrun aslida axyaru, shuning uchun bu ham ismi tafzil bo'lib ishlaradi. Lekin mana bu ahmaru, a'varular, mana bu qizil rang degani a'varu cho'loqmi, bir qiyshiqmi ish qilib o'sha ayb ma'nosida bu ham mumkin emas, bu ismi tafzil bo'lmaydi, chunki bular ismi tafzil emas, boshqa ma'noda ishlaydi. Bularni muannasi fu'la emas, fa'la bo'ladi. Ahmaru, hamro bo'ladi. Xo'p, endi biz aytdikki, mana shu zohiriy ayblar, mana cho'loqmi, ko'rmi, a'ma bo'lib, ko'rmi yoshga o'xshagan zohiriy ayblar bo'lsa ism tafzil bo'la olmaydi. Lekin botiniy ayb bo'ladigan bo'lsa, mana ajhalu, abladu, ahmaqu bo'lib botiniy ayb bo'ladigan bo'lsa, ma'naviy ayb bo'ladigan bo'lsa, unda bo'laveradi. Unda bular ism tafzil bo'laveradi bular. Mana bir hatto gap ham bor ekan, ahmaqu min habnaqa degan gap ham bor ekan. Habnaqa degan odam bo'lgan ekan, shu darajada bir ahmoq bo'lganki deyishadi, o'ziga bir narsalarni osib olib yurar ekan. Nima osib olding desa, o'zimni tanishim uchun der ekan. Keyin bir kun uni akasimi, ukasimi olib osib olibdi o'ziga desa, bunday qarab olibdi, bu sen menmisan degan ekan. Haligi nimaga qarab, shunaqa bir bu zarbi masala ekanda xullas. Xo'p, mana misol uchun bularda zaydun afzalun nasi bunga bir. Xo'p, fa in qusida g'ayruhu tuwussila ilayhi bi ashadda va nahvihi. Endi boshqasi maqsad qilinsa-chi, unda o'sha rang maqsad qilinsa yoki bo'lmasa ayb maqsad qilinsa yoki sulosiy mujarraddan boshqasi maqsad qilinsa-chi, unga ashadda degan yo shunga o'xshash so'z bilan unga yetalanadi. Mana misol uchun huwa ashaddu minhu istikhrojan. O'sha undan ko'ra u istikhroj chiqarish ma'nosida bir narsadan bir narsani chiqarish bo'lsa kerak. U qattiqroq u deydi. Bu mujarraddan boshqasi istif'ol bobi bu. Sulosiy mujarradga kirmaydi. Yoki bo'lmasa huwa ashaddu minhu bayodan. Undan ko'ra oqroq bu rangi misol. Yoki bo'lmasa huwa ashaddu minhu aman, ko'rlikda u qat battarroq. Bu endi aybga misol bo'ladi. Va qiyasuhu lil fa'ili va qad ja'a lil maf'uli nahu a'zaru va alwamu va ashharu ashghalu. Endi qoida bo'yicha bu o'zi foillikka ishlaydi. Mana misol uchun ash'aru shoirroq degan, mana sha'irun ismi foil vaznida. Yoki bo'lsam a'lamu olimroq degan. Mana alimun ismi foil. Men ataylatdan o'zbekchasini ham arab harfida yozdim, o'sha vaznini bildirib qo'yishlik uchun. Yoki azhadu zohidroq degan, yoki akmalu komilroq degan. Mana ismi foil vaznida ishlaydi o'zi aslida. Lekin gohida maf'ulga ham salpal ishlab ketaveradi. Mana misol uchun ashharu mashhurroq, mana mashhurun ismi maf'ul. Yoki ashg'alu mashg'ulroq, mashg'ul ham ismi maf'ul. A'zaru ma'zurroq, yoki a'rafu ma'rufroq, taniqliroq degan ma'no. Ya'ni
ismi maf'ul nimasida ham keladi. O'zi asli lekin qoida bo'yicha ismi foilga ishlaydi. Qiluvchiroq degan, ya'ni qilinuvchiroq emas, qiluvchiroq degan mazmunda. Xo'p, va yusta'malu ala ahadi thalathati awjuhin. Mudofan aw bimin aw mu'arrafan bil lam. Demak, shu 3 ta vajda bittasi bilan iste'mol qilinadi. Yo muzof bo'lib keladi, yo mim bilan keladi, yoki alif lom bilan ta'riflanib keladi. Mana misol uchun inna ankarol aswati la sautul hamir. Ankarol aswat mana muzof bo'lib kelyapti. Ankaro muzof, aswat muzofun ilayhi mana muzof bo'lib kelyapti. Yoki ana aktsaru minka malan va a'azzu nafara. Mana bu yerda mim bilan kelyapti. Ana aktsaru minka bo'lib min bilan kelyapti. Yoki Muhammadunil afzalu. Muhammad eng afzali Muhammad. Bu yerda nima bilan? Alif lom bilan kelyapti. Fala yajuzu Zaydunil afdalu min Amrin va la Zaydun afdalu illa an yu'lama. Endi Zaydunil afdalu min Amrin deb ham alif lom ham minni qo'shib aytishlik durust emas. Lekin mana valasta bil aksari minhum hason, sen ularning orasida o'sha soni ko'proq emassan degani, bu yerdagi minhum u min bilan ismi tafzil ishlayotgan ma'noda emas. Bu min umuman tab'iziyya, ya'ni ularning orasida ulardan bitta bo'lgan nima emassan degan ma'noda kelyapti xolos. Shuning uchun buni minda ismi tafzil uchun kelyapti demaylik. Bunaqa holatlar bor endi. Endi Zaydun afdalu deb bo'lmaydi, lekin bilinib turgan bo'lsa bo'laveradi. Mana misol uchun anta asannu am ana, ya'ni seni yoshing kattaroqmi yo menimi desa, ana asannu desa bo'laveradi. Endi bu yerdan minam yo alif lom yo muzof qilishlik shart emas. So'roq belgisi qolib ketdi. Hay, fa idza udifa falahu ma'nayani. Ahaduhuma wa huwa al-aktharu an tuqsada bihi ziyadatu ala man udifa ilayhi fayashtaritu yoki fayushtaratu an yakuna minhu mislu Zaydun afdalun nasi. Endi biz aytdikki muzof bo'ladi min bilan alif lom bilan bo'ladi dedik. Endi izofa qilingan paytda uni ikkita ma'nosi bor. Bitta ma'nosi shuki eng ko'p shu ma'noda ishlaydi. Unda o'sha ziyoda qilinishlik maqsad qilinadi. O'sha izofa qilinayotganlardan ko'ra bu ziyodaroq degan ma'noni anglatgan bo'ladi. Unda o'shalardan bittasi bo'lishligi shart qilinadi. Ya'ni u ham ashlarning bittasi bo'lishi kerak. Mana misol uchun Zaydun afdolun nasi desa, Zayd ashu odamlarning eng afzali desa, Zayd ham o'sha odamlarning ichida bor. O'sha odamlardan bittasi bo'lishligi shart. Mana Zaydun afdolun nasi. Zayd ham shu odamlarning ichida bor. Tushunarli bo'ldimi? Xo'p. Endi fala yajuzu Yusufu ahsanu ikhwatihi li khurujihi anhum bi idofatihim ilayhi. Lekin Yusuf aka-ukalarining eng go'zalidir desa, shu ma'noda eslatmoqchi bo'lsak, unda bo'lmaydi. Nimaga desa, Yusuf ularga izofa qilinishligi bilan va ikhvatihidagi zamir Yusufga boradigan bo'lsa, ulardan chiqib ketib qoladi-da. Mana qara, ikhvatihi uning akalari, demak u boshqa, akalari boshqa bo'lib qoladi-da. Mana uning akalari, demak u boshqa, akalari boshqa. Shunaqa bo'lib qoladi-da. Demak bir tarafda Yusuf turibdi, bir tarafda akalari turibdi-da. Ularni bittasi bo'lmay qoladi-da, izofa qilingan paytda agar zamir Yusufga qaytadigan bo'lsa. Shuning uchun nima qilinadi? Bu durust bo'lmaydi. Bu holatda mana shu ma'noda aytadigan bo'lsa, ya'ni u o'shalarning bittasi bo'lish kerak edi-ku. O'sha ma'noda aytadigan bo'lsak, bu to'g'ri kelmaydi. Lekin vassani an tuqsada ziyadatun mutlaqatun va yudafu lit-tawdihi fayajuzu Yusuf ahsanu ikhwatihi. Birinchi ma'no haligi edi. Ashlardan bittasi bo'lib turib, o'shalarning ziyodasi deb aytardik. Ikkinchi ma'no umuman mutlaq bir ziyoda qilib qo'yadi xolos. Shu bir ravshanlashtirib qo'yadi xolos. Shunga bir aniqlik kiritib qo'yadi xolos. Bu ma'noda Yusuf ahsanu ikhwatihi desa bo'laveradi. Mana misol uchun fulanun a'lamu Bag'dodda deb qo'yadi. Bag'dodda eng bilimdoni palonchi deb qo'yadi. Bu yerda hech qanaqa nima yo'q.
tushunyapsanmi? U Bag'dodda bittasi emas-ku, palonchi endi. Bu yerda u nimasi yo'q, ketaveradi endi bunday holatlar. Hop, ويجوز في الأول الإفراد والمطابقة لمن هو له، وأما الثاني والمعرف باللام فلا بد من المطابقة، والذي بمن مفرد مذكر لا غيره. Demek birinchisida ha, ya'ni o'sha ko'pni ichidan bittasi bo'lib o'shandan ziyoda bo'lishligi bor-u. Unda xohlang mufrat keltiring, xohlang o'sha o'zini kim uchun bo'lsa, ya'ni sohibiga mutobiq qilishlik ham mumkin. Mana misol uchun az-zayduna afzalun nasi desangiz ham bo'laveradi. Al-hindatu afzalun nasi deb mufrat keltirsangiz ham bo'laveradi. yoki az-zayduna afzalun nasi deb, ya'ni afzaluni ham ko'prikda qilib turib, yoki hindun fudlon nasi deb shu muannasga muannas qilib mutobiq qilsangiz ham bo'laveradi. Ikkinchisi ma'nosida bo'ladigan bo'lsa, ya'ni mutloq nimani bir ravshanlashtirish uchun shunday mutloq kelgan bo'lsa, unda albatta nima bo'lishi kerak? Mutobiq bo'lishi kerak. Va alif lomli bilan kelganda ham unda mutobiq bo'lishi kerak. Al-hindatu fudoylatun nisa'i bo'lib, yoki mana zaydunil afdoli bo'lib, muzakkar bo'lsa muzakkar, hindunil fudla bo'lib, muannas bo'lsa muannas bo'lib, bu alif lomlikda mutobiq bo'lishligi shart bo'ladi. Endi vallazi bimin mufradun muzakkarun la g'ayr. Endi min bilan bo'lsa, demak muzof bilan bo'lsa ikki xil ekan. Alif lomli bilan bo'lsa mutobiq bo'lish shart ekan. Endi min bilan bo'ladigan bo'lsa faqat mufrat muzakkar keladi, boshqacha kelmaydi. Mana va yaquluna lillazina kafaru haula'i ahda minallazina amanu sabila. Mana haula'i jam bo'lib kelyapti, ahdachi mufrat bo'lib kelyapti. Chunki min bilan kelyapti-da. Yoki bo'lmasa haula'i banati hunna atharu lakum. Endi hunna atharu minhum lakum deganida, endi bu yerda bu ham min bilan kelyapti, faqat ular bizda yo'q xolosda. Mana bu yerda ham hunna muannas jam kelyapti, atharu muzakkar kelyapti. Min bilan kelganligi uchun bu faqat mufrat muzakkar kelyapti. Xo'p, hozircha mana shu yergacha qilib turamiz. Davomini ertaga qilamiz, xudo xohlasa. Xo'p, salomat bo'linglar.